Gaplaringni ayt o'zimga, yuzlarimga qara ey do'st. Beparvo bo'lma so'zimga, ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st, ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st, yuragimda yara ey do'st. Assalomu alaykum. Dunyoda do'stlikdan da qimmatliroq narsa bormi? Sababki u insonlarni birlashtiradi, mehr-muhabbat, sadoqat va vafoni targ'ib qiladi. Qanday yosh, mavqe, mansabda bo'lishimizdan qat'iy nazar, ana o'shanday qadrdonlarga ehtiyoj sezamiz. Bugun Madaniyat va ma'rifat telekanalidagi do'stlar davrasida ham ana o'shanday qadrdonlar bilan dillashamiz. Yaşan, yaşan. Yaşan.
Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, juda ham nozik tabiat Gulshoda xonim Abdiyevaning qadrdonlari davrasida billashamiz. Barchangizni xush ko'rdik. Yaxshi kayfiyat barchangizni tark etmasin. Dastlabki mehmonimizni taklif qilamiz. Bugun ko'rsatuvimiz rostdan boshqacha bo'ladi. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq artisti Munojat xonim Yo'lchiyevani kutib olamiz. Munojat opa, avvalo sizni xush ko'rdik. Kechki 12:30 birda gaplashganmiz. Gullarini olib tayyorgarlik juda ham katta bo'lgan, lekin bugun davlat tadbiriga taklif etilganlar shunday esa-da siz uchun keldilar, dil izhorlarini aytish uchun. Shunday fidoi san'atkorlarimiz bor bo'lishsin. Noodatiy holat hozir men uchun o'zini noqulay nimadaman, lekin men bu ko'rsatuvga kelmasdan ilojim yo'q edi. Hozir yo'l-yo'lga kelishimda ham telefon qilib, "Opa, kelyapsizmi?" dedi. Aytdim, "Yo'ldaman" deb ularga ozgina yaxshilik tomonga yolg'on gapirdim. "Yo'ldaman" dedim. Ular kutishyapti, yetib borishim kerak. Biz ko'p yillar birga ishlaganmiz. Germaniyada katta bir festivalda o'zimiz faqat o'zimni shaxsiy alohida yakka konsertimda o'zlari ishtirok etganlar va mana Xitoyda Moskvada, Koreya va ko'p mamlakat, Fransiyada, shu mamlakatlarda har doim shu oldi sahnada men bilan birga edilar. Mana bir hayotiy kiyimda ko'rsangiz, umuman bilan raqqosa deb o'ylamaysiz-da. Lekin o'sha milliy kiyimlarda kiyinib, raqs kiyimlarda, kostyumlarda kiyinib sahnaga chiqqanda sahna yonadi. Butunlay boshqa bir ko'rinishda, to'g'rimi? Boshqa bir jozibada, boshqa bir ko'rinishda haqiqiy milliylik urib turadi-da. Chunki Gunojtepa ko'p maqtayapsiz. Bilaman, birga ishlagansizlar, lekin do'st safarda bilinadi. Sadoqatli do'stni bilmoqchi bo'lsang, safarga chiq deyiladi. O'sha joyda injiqliklarini, o'ziga xos bir tabiatlarini ko'rsatganlar, ayting bu do'stlar davrasi, kadr ortidayotdi. Siz aytgandek, salbiy tomonlar hech qanaqa bularda yo'q. Ko'rsatmadilarmi sizga? Yo'q, yo'q bo'lganiga nimasini ko'rsatadi? To'g'rimi? Bular hamma bilan yaxshi chiqishadigan inson, ustozlarga bo'lgan hurmati eng yuqori deb bilaman, chunki har doim ustozlarini birinchi navbatda tilga olib, yaxshi fikrlarini aytadilar. Ko'rsatuv boshlanishidan avval biroz ishtirokchilarni kutdikda shu joyda Nasiba opa alohida bir fikrlarni aytdilarki, Gulshoda Abdiyeva hech bir shogirdlarimizga o'xshamaydilar, ustozlarini hamisha qadrlaydilar, har qanday holatda so'rab turadilar. Afsuski, ba'zi bir raqqosalarda bu fazilatlar kamayib boryapti. O'ylaymizki, do'stlar davrasidan keyin ustozingizni aziz san'atkorlar hoziroq yo'qlaysizlar. Bilib turibmiz, siz shoshilyapsiz, vaqtingiz juda ham tig'iz. Endi shunday san'atkordan jonli ijroda ozgina tanovordan tinglamasak va unga Gulshoda xonim Abdiyeva xirom aylamasalar xato bo'ladi. Qo'shilasizlarmi? Keyin ruxsat beramiz. Hayajondaman, harakat qilamiz. Qarsa chop turasizlar, boshlayveramiz. Munojat xonim, hayajon bo'lardingiz. Albatta, hayajonsiz san'atkor san'atkor hisoblanmaydi. Munojat opa har doim hayajonli. Bo'lsa hayajon har doim bo'ladi. O'zim har joydaman, ko'nglim sinda duray. Do's yoray. Endi sendek janona. Janon qayda duray. Do's yoray. Ko'rib gul yozingni bog'da banda duray, do'st yoray.
saklay ishqing toki hoyay saklay ishqing toki hoyay jon Könlüm sen de duran oy dost yavrum. Özüm her joyda men könlüm sen de duran oy dost yavrum. Çıralı ovasız borsuz diyeyim kadar ki gelmiyor. Kadar ki ne? Yaşlı sanat. Bunu gene kelle, bunu acıtı para rakabatçı bular kelle sizge. Yok yok, rakabatçı buluşu gene makalamayım ben, lakin orduzun orunu bular idi. Bular da. Rahmet. Fırsatımız devam etti. Şimdi anamızga muvaffak Gulshoda Hanım kadr ortada kanaka kızlar, kanaka bolalikleri bulgen degen bir savollarga cevap topamız. Esonboy aka kuruluş xodimi bulganlar. Onangiz uy bekası, 7 farzand, raqsga qiziqish sizga kimdan o'tgan? Qanday bunday xohish paydo bo'ldi? Onam juda ham otam birinchi o'rinda juda ham nima deydi, san'atni yaxshi ko'rganlar. Shinavanda bo'lganlar. Juda shinavanda bo'lganlar. Onam ham juda ham chiroyli raqslarga tushardilar. Haligacha tushadilar chiroyli. Mendan chiroyli raqsga tushadilar. Oilamiz juda san'atsevar oila. Lekin bizning oiladan san'atkor chiqmadi. Mening xolam borlar, opam, singillari, shu xolamning qizlari Toshkent xoreografiya davlat bilim yurtida. Bilim yurtiga o'qishga kirdilar. Shularning orqalaridan keyin men keldim o'qishga. Shu ota-onam, dadam, onam xohlab mana shuni menga shunaqa nima dedi? Imkoniyat berishdi. Imkoniyat berishdi. Endi qiz bola raqqosa bo'lish kerak emas degan bir so'zlar bo'ladi. Ohangaronda tug'ilgansiz. Qo'shnilar nima deydi degan gaplar bo'lmadimi? Yo'q, unaqa yo'q. Bu bunaqa gapli so'zlardan onam ham, otam ham qo'rqmasdilar. Chunki odam o'ziga to'g'ri o'z tabiatiga bog'liq. Kim qanaqa bo'lishi. Lekin bizdagi ma'lumotlarga qaraganda uy ishlarini u qadar ko'p bajarmagan ekan. Siz Malohatxon fikrlarimni qo'llaydilar. Aldasangiz. Men chunki singlisi bo'lgan. Mani uchta opam bo'lganda. Bugun bilib olasiz. Mendan oldin uchta opam borlardi. O'shaning uchun menga hech ish qolmasdi. Qolmasdimi? Erkatoylik qilib qilmasmidingiz? Qo'llarim raqosalikka keyin to'g'ri kelmaydi deb. Aytingiz haqiqatlarni. Uchta opasi qiladi. Ha, bu o'qishga borib ketgandan keyin kim qilish kerak? Ya'ni o'shalarga qolatdi. Yo'q, biz bolalik qilmay qo'ygan. Malohatxona, erkatoylik qilib, hamma ishni sizlarga tashab, yig'lagan paytlaringizni aytib bering. Qiynaganlarini ayting. Qaysar xarakter ham jasur, juda ham jasur. Gulshoda singlim juda ham jasur. Qo'rqmasdi. Har bir anaqa ishiga yondoshib ketadigan bir qo'rqmas qiz edi. Hattoki mana maktabda o'sha esimda biz mana masalan bironta bola bilan urushib qolsam, meni himoya qilib o'sha bola bilan urushib ketgan. Himoya. Himoyachi bo'lganingizdan birinchi o'rinda. Himoyachi. Himoyachi oila a'zolarini juda ham qattiq himoya qiladi. Juda ham mana shunaqa jasur qizda, jasur qiz bo'lgan. Yoshligidan jasur qiz bo'lgan. Demak, himoyachi bo'lganlari uchun aldab-aldab uy ishlarini sizlarga qildirganlar, ko'chada himoya qilganlar. Shunaqami? Yo'q, to'garakka qatnashar edi. Biz uchta opachasi qiladi dedik hamma ishni. Keyin Toshkentga o'qishga kirib ketdi. Yana bizga qoldi, tashlanib qoldi. Malikaxon hamisha bandlar. Hovlilarni bo'lib qo'yar edik. Mana bu uchastka seniki, mana bu uchastka meniki deb. O'sha o'zining uchastkasini supurib ketar edi. Tez-tez supurib yana. O'zining uchastkasini supurib, o'zining alohida ajratilgan xonasini tozalab, pollarini artib qo'yar edi. Bizga ko'rsatar edi, mana o'zim ishimi deb. Maktabda alochi bo'lgan ekanlar. Maktabda alochi bo'lgan. Endi ustozlaringiz bilan gaplashganimizda rostdan ham maktabda alochilar
rahbarlar qatorida bo'lganingiz, ayniqsa to'garak rahbari 4-sinfgacha kim bo'lgan? Ohangarondami? Aha, Ohangaronda. Unsinoy opa. Aha, Unsinoy opani ko'p qiynagan ekansiz, ha? Endi ayting, bugun mumkin. Ularga ham sa quloq solmagandir, men bilmadim endi. Uchadigan kapalakdek xarakterlari bor edi. Barcha iqtidorli qizlarni yig'ib, bitta katta chiroyli ansambl tashkil qilganman. Shu ansamblni eng birinchi qaldirg'ochlari Gulshodaxon bo'ladilar. Lekin ancha yillar bo'ldi ko'rmadim, hozir ko'rsam qanday hayajonga tushishimni bilmayman. Necha yil bo'ldi ko'rmaganingiz? Ancha yillar bo'ldi. Ko'rishib turasizmi ular bilan? Biz anchadan buyon ko'rishmadik. 10 yildan oshib ketdi. 10 yildan oshdimi? Lekin biz ularga lavha tayyorlab jo'nating dedik. Harakat qildilar. O'zlari kelganlar, kutib olamiz. Assalomu alaykum. Birinchi ustozim maktabdan, birinchi sinfdan raqs to'garagim ustozim. Bugun boshim osmonga yetdi. Shunday didorlar bilan ko'rish nasib etdi. Kecha eshitdim-u, ishonsangiz uxlamadim. Qandoq ko'rishar ekanman, qandoq qiz bo'ldi ekan debdi. Xongaron tumanidan bitta bo'lib chiqqanman. Chunki o'sha davrlarda xoreografiya o'zi juda ham og'ir edi, raqqosa o'yinchi degan so'zlar bor edi. Ustoz, siz ham buni tushuntirgansiz. Ustozlarim o'tiribdi. 2 oy Alloh rahmatiga olgan Mukarram opa Turg'unboyevani qo'lida 2 oygina qatnadim. Ha. Niyat qilgan edim. Shunday ansambl tuzaman, opamda ishlayman. Ey yashang. Tuzdim. Endi Gulshodaxon haqlarida gapiring. Gulshoda maktabda o'zichi juda xarakterli. Ha, bir pasta lov etadi, yonadi, darrov tushadi. Lekin chaqqon, ochiq ko'ngil, mart, to'g'risini aytib ketaveradigan, yashirish sirlari yo'q. Xafa bo'lsangiz ham mayli, aytardilar. Aytadi. Ha, ayting. Men talab qilgan narsani hammani bajarardi, lekin u undan ham yaxshi bajaraman deb o'z holicha harakatlar bo'lar edi. Qoyil. Lekin shundada imkoniyat berdik. Shu darajaga o'sdi. Lekin qizlarni boshqarib turadigan eng oldindagi salistkam shu edi. Chunki bu ham jurtkesarligi, mehribonligi ham bor edi. Himoyachi bo'lgan ekanlar, himoyachi bo'lgan, aniq bo'lgan. Bir so'zligi yoqardi hamda safda mas'uliyati juda katta. Qaysi raqsni o'rgatgansiz? Boshida bilasanmi? Yomg'ir, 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 yashil otlar. Endi ekinlar chiqarar quloq. Chunki oddiy soddalardan kelib chiqardikda 7 ta qo'l harakati bilan 7 ta oyoq harakatini bir kechada yodlab kelganlar. Sizni qiynagan ekanlarda? U qachon qiynadi menga? Chunki men milliylikka ko'proq e'tibor berib, bilasizmi, ansamblda milliylik chiqish qiyinda, bir xillikka tushish, o'sha shunda shu qiz sal boshqacharoq o'ynar edi-da boshqalarga. Qiynagan tomoni shu bo'ldi. Jamoaga bu salistman deb o'zini hisoblagan. His qilib yurar edi-da. O'shanga ham liderlik bor ekanda o'sha paytda. Bor edi. Bu liderligini mana olib chiqdik. Mana shunday jahon, dunyo ko'rdi. Men xursandman. Men bugun televizorda ko'rganda xursand bo'lasizmi? Hamma. Ohangaron tuman shahar shogirding chiqdi deydi. Ey yashang. Maxsus tanishtiruv lavhasini tayyorlaganmiz. Hozir navbatni beramiz. Ehsonbek aka qurilish sohasi vakili, Marhamat opa tikuvchi bo'lishsa-da, haqiqiy san'atning shinavandasi edilar. 7 farzand ham xuddi shunday muhitda tarbiya ko'rdi. Ayniqsa Marhamat opaning mahalladagi to'y tantanalarda doira chertib, lapar aytishlariga Ehsonbek akaning o'zlari ham mahliyo bo'lib o'tirardilar. Gulshodadagi raqs san'atiga qiziqishini sezishgach, avval maktabdagi yulduzcha to'garagiga, so'ng xoreografiya maktabida o'qishiga qarshilik ko'rsatishmadi. Tabiatan kamgap Gulshoda ustozlari Yulduz Ismatova, Nasiba Madrahimova, Qodir Mo'minov
Narziddin Shermatovlardan raqs sirlarini o'rgandi. 1997-yilda Mukarrama Turg'unboyeva nomidagi raqs tanlovida Grand-Pri sohibasi bo'ldi. Nihol mukofoti sovrindori, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulshoda Abdiyeva ikki farzandning onasi, ko'plab shogirdlarning ustozi bugun. Onajoningiz Marhamat opa Mustaqsod qo'shig'iga Gulshoda bilan raqsga tushamiz. Keyin kuylab ham beraman dedilar. Marhamat, davra sizga muntazir. Haliyam o'sha yoshligingiz shijoati ko'z tegmasin. Yosh bolalar bilan ishlatyapsizmi yoppa? Yosh bolalar bilan ishlaganlar shunaqa bo'ladi. Kuch beradi. Ha, kuch beradi. Qoyil, nafasingizni rostlab oling, keyin gapirasiz. Gulshoda xonim, singillaringiz ichida eng yaqin sizga sirdosh singlingiz qaysi birlari? O'zi bitta singlim bor. Ha, bittami o'zi? Uchta opam, bitta singlim bor. A, nega opalar sirdosh bo'lmadimi? Yo'q, sirdosh hammasi. Endi eng yaqin bittasi bor ekan-ku. Singlimga opalik qilaman. Singlingizni ko'p qiynaysiz ekan, kiyimlar tikib bering deb har xil matolar olib borib berib. Sizga yo'q deya olmaydilar. Onamdan yuqqan, juda ham qo'li gul. Sahnada ham sizga kiyimlar tikkanmilar? Sahnaga ham tikkan, ha. Kostyum, sahna kostyumlarimni ham tikib bergan. Men ham Yulduzcha raqs ansamblida birga o'ynaganmi yoshligimda? Bugun ularni ham taklif qilgan edik. Afsuski, bugun o'quvchilari bilan bir chiqishlari bor ekan, yetib kela olmaydilar deb o'ylagan edik. Lekin kutib olamiz. Opamni, opamga qachon ko'yna tiksam, bittada o'xshaydi. Ha, xarakteriga qaraladi rostdan. Lekin opam injiq emaslar umuman. Kitoblar olib kelib o'qirdilar, lekin men sal kamroq o'qiganmanda kitob. Ha, bular ko'proq. Opam ko'proq o'qiganlar. Hozir ham kitob ko'p o'qiydilar. Men ishim naqa tikuvchilik bo'lgan uchunmi bilmayman, sal kitob o'qishga sal kamroq vaqt ajrataman, lekin opam hozir ham kitob o'qiydilar, o'sha paytda ham kitob o'qirdilar. Aytishadiki, bilasizmi, eng baxtli inson kim? Oilasida huzur, halovat va xotirjamlikni topa olgan inson deb javob berishgan ekan donishmandlar. Chunki bunday insonlarning ishida unum ham bo'ladi. Marhamat opajon, endi gapiring siz. Raqqosa bo'lishni orzu qilganman. Vaqtda yubormasdim, men kela olmaganman. O'zimning ruxsat berishmagan. Ha. O'zimning orzuim mashu qizimda amalga oshdi. Qizingiz juda ham bir go'zal raqsga tushadilar. Albatta, albatta. Nima deyshadi qo'ni-qo'shnilar? Nima deydi, qizing ham o'zingga o'xshab turarsa chiroyli o'ynar ekan deydi. Jaloliddin Rumiy hazratlari aytadilar: "Qalb dengizdir, til esa sohildir. Dengizda nima bo'lsa, sohilga urilar." Biz qo'shimcha qilib aytamizki, sohil vazifasini o'tovchi do'sti yoronlarimiz bugun erishayotgan muvaffaqiyatlarimizda juda ham katta hissa qo'shishadi. Bugun bizning do'stlar davrasida ham Gulshoda xonim Abdiyevaning ana o'shanday qadrdonlari, ustozlari, yaqinlari jamlanishgan. Maxsus bir lavha tayyorlaganmiz. Siz faoliyat ko'rsatayotgan o'quv dargohiga borib. Katta kichigi bir deylar. Juda ham samimiy insonlar, latofatli ayollar. Yaxshi o'qituvchi. Xorazm, Tanobar, mashinalar juda ham chiroyli o'ynab, ana qilishadi. Inson mukammal bo'lmaydi-ku, kamchiliklari bor-da. Yoqmaydigan xarakterlari qandaydir? Bilmasam, lekin men hali shu kungacha hech qo'rqmadim. To'g'ri, ham adashadi, masalan biz adashgan holatimizda o'zini jilovlab oladi-da. Asab chidash mumkinmi bunday dars o'tishga? Pedagog o'zining darsida baribir asabiylashadi. Asabiylashganini bilintirmaydi bizga. Har doim ko'rsam juda ham samimiy inson. Har bitta odam o'zi bilmay keladi, boshqa o'qishga topshirgan taqdirda ham o'rganishga. Hozir sizning Gulshod opa ko'rib turibdilar. Ularga tilaklar bildirishingiz mumkin. Sog'liq tilayman avvalambor. Sog' bo'lsinlar doim. Bolalarni rohatini ko'rib yursinlar. Ishlariga rivoj. Doim shunaqa chiroyli, latofatli bo'lib yuring. Ustoz shogird do'st bo'la oladimi? Bilasizmi, men
Endi ders paytida do'st emasman. Uni bilishadi. Bu yerda men sekin bolam, qizim mashaqa mashaqa. Senga munojat yarashadi. Qo'llaring uzun, bo'yim baland. Senga bunaqa kichkinali nima dildor, dilbar degan ali raqslar senga yarashmaydi. Bo'yiga qarab qo'yishim, kuchiga qarab raqs qo'yishim o'shani yarashishga yarashadimi yo'qmi? O'shanga men Mana hozir nima dedi? G'urur bilan aytmoqchimanki, bugungi kunda mana shu O'zbekistonda avvalambor Toshkentda markazimizda hozir munojat bilan tanavardi faqat mana shu ikkov o'yin. Ey yasha, qoyil. Bu baxt. Ustozdan bunday fikrlarni eshitish. Baxt. Ko'pchilik o'ynashadi. Ammo lekin me'yoriga, mayli, biz ham me'yoriga 100% yetkiza olmaymiz. Chunki mukarampa bu bitta. Mukarampa yo'q boshqa. Ammo lekin o'sha 80-90% ga olib kelganmiz. Shu qizlar o'shani bo'ldi. Men bulardan ko'proq g'ururlanaman, xursand bo'laman. Maxsus mana. Rahmat. Yashang. Ana, bitlarini chiroyligi. Ko'ylagimga bosibdi. Mana biz hozir mana Gulnar Nizomni Mavayevada hammamiz xabar olib turamiz. Bo'lsa biz o'qitmaganlar. Faqat ustozni biz hurmat qilganimizda duosini olamiz. Zapamni yaxshi ko'radigan shogirdlaridan edi. Juda ishga o'zi talabchan edi. Yulduzapaga mamdo ishonib, mam nimalar berardilar. O'sha spektakllardan bosh rollarni berardilar yoki o'sha raqslarda yakka joylarini nima qilib ishonib berardilar. Endi nima kelsa o'sha paytda mana ansam Zarafshon ansamblida yigitlarni guruh bor edi, nima qilib ishlardik. Nihol mukofotining sovrindori bo'lganda Gulshoda o'shanda Yulduzapam bilan birga biz raqs sahnalashtirganmiz, birga qo'shilishib. O'shanda bilgansiz qanaqaliklarini. Ha. Ayting endi. Ha. Gulshoda o'ziga juda talabchan qiz. Endi qarang. O'sha raqs qo'yganimizda, raqs qo'yganimizda qarasam, men bolalarga ko'proq urg'u beribman. Endi yigitlarni ichida Gulshoda bitta o'zi o'ynadi-da. Yo'q, keyin rahbariyat aytdiki, Gulshoda Nihol mukofotining sovrindori, u bosh nima bo'lish kerak deydi. E'tibor qarating. E'tibor qarating, ko'proq bo'lish kerak deb. Yo'q, keyin o'shanda Yulduzapay sahnalashtirgan onajonim dutori degan juda ham chiroyli bir raqs sahnalashtirilgan atrofida yigitlar bilan mana shunaqa nima qilib juda ham zo'r nimada o'tdi. Olqishlar bilan o'tgandi. Hozir men xursand bo'lganim, mana hozir yaqinda men dotsent degan unvonni oldi. Men professor bo'lsin. Aynan sizning sohada ham oilani, ham farzandlarni, ham o'sha sahnada o'sha qomatlarni asrab, harakatlar orqali ichki kechinmalarni berish bir ayolga oson emas. Do'stlarni yordami tegadimi shunday paytlarda va ular qanday do'stlar? Shunaqa tadbirlar bo'lardi, o tadbirlarga tayyorgarlik ko'rasiz, ancha. Keyin oxirgi kuni bizda mana ko'rsatdirish dachi degan asli bor. Shu joylarda olib tashlagan joylari ham bo'lgan. Tushkunlikka tushasiz-a bunaqa paytda? Tushkunlikka tushasiz albatta. Siz shuncha harakat qildingiz, kostyumlar tiktirdingiz, keyin konsertga 2 kun qolganda, voy yo'q, bu nomer bo'lmasa yoki bura qolsa, mas boshqada qolsan qo'yishimiz kerak deb shunaqa vaqtlar ham bo'lgan. O'sha paytlarda, ha. O'sha yoningizda o'sha o'rtoqlaringiz mana har doim mana shunaqa paytlarda Qodir aka mana dalda berardilar-da. Gulshoda, bu hech narsa emas. San'atkor, yaxshi san'atkorning hayotida o'sish ham bo'ladi, tushish ham bo'ladi. Mana shu har xil shunaqa jarayonlar bo'ladi. Agar tiks ketursa, dedi, u ijod emas, u hayot emas deb. O'sha shunaqa har xil gaplar gapirib, Qodir aka meni juda ham dalda berardilar. Mana birga ishlaganmiz, Feruza Azatova birga o'qiganmiz. Mana Feruza ham har doim yonimda turardi. Boshqa raqqosalarga nisbatan sizda shogirdlar ham ko'p ekan. Yo'q. Ko'p deyshtir. Hammani o'ziga yarasha shogirdlari ko'p. 3 yildan buyon o'zbek raqsni o'rganish uslubiyot fanidan bizga dars beradi. Qattiq qo'l, talabchan va mehribon desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Endi shunaqa fidoi shogirdlaringiz bor ekan,
albatta dil so'zlarimni ustozimga aytishim kerak deb bir shogirdingiz yetib keldilar. Kutib olamiz. Asadbek. Yoshga kirgansiz, shunaqa katta mas'uliyat sizga topshirilgan. Bunda ustozlarning ham xizmati bormi? Bilmaganga o'rgatadi, bilganni yanada qo'llab-quvvatlaydi, o'sishiga yordam beradi. Bo'ling albatta, sizdan chiqadi degan ham motivatorlar ustoz. Yaxshi motivatsiyalar bilan bizni yosh talabalarni qo'llab quvvatlaydi. Gulshoda xonim, kuni kelib shogirdlar o'zib ketsa ham xafa bo'lish. Voy, men xursand bo'laman. Mana shunday mana juda kuchli kuchli shogirdlar o'tiribdi. Bular mandan o'sha ancha o'tib ketganlar hammasi. Endi mana do'stlar davrasida deganda, juda ham nomiga mos ko'rsatib ekanda, juda xursand hozir qanaqadir juda baxtli bo'lib o'tiribman-da. Yonimda rostdan ham onajonim, opa singillarim, ustozlarim, o'rtoqlarim, kasbdoshlarim, mana hozir talabam Asadbek shunaqa chiroyli menga bir sovg'a qildi, juda xursand bo'lib ketyapman-da. Bu yerda shunaqangi chiroyli shogirdlarim o'tiribdi. Mana Islom, Guli, bu Islom ham, Guli ham xalqaro raqs konkurslarining g'oliblari, Nihol mukofoti sovrindorlari-da. Asadbek shunaqangi chiroyli hozir boshlayotgan baletmeister-da. Yoshgina bo'lib turib, ha? Bu chunki talant bor-da. Jiddiy juda ham shogirdingiz. Juda ham. Men har doim aytaman, Asadbek, siz Qodir Mo'mirovni yoshligisiz deyman-da. Qodir aka'ni rasmlarini ko'rganmizdi, yoshligida rasmlar ko'rganmiz. Shunaqa chiroyli Qodir aka, endi sochlari qop-qora. Yo'q, hali chiroylisiz. Shunga Asadbekni birinchi ko'rganimda Qodir akaga shunaqa o'xshatganman-da, va qanaqadir yoshliklariga. Turishni qarang. Aytaman-da, Asadbek ko'proq o'rganing, Qodir akadan ko'p ustozlardan o'rganing, sizda bor deyman-da. Islombek shunaqangi chiroyli endi ijro etadi. Mana milliy hozir erkak raqslarimizni mana Qodir aka naznakalardan keyin qahar bor. Ular davomchilar. Da xonim shogirdlari haqida shunaqa to'lib toshib gapiryapsiz, lekin bugun do'stlar davrasi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Gulshoda xonim Abdiyeva haqlarida edi. Ustoz tanlashda xato qilmagan ekansizlar. Masalan, Timuriy malikalarda malikalar o'ynagan bo'lsam, to'rtta nima bo'lardi? Yonimda malikalar bo'lardi. O'shalardan bittasi bunga ham tekkan, malikalar rolini o'ynagan. Keyin yana Ulug'bek burchi spektakllarimizda har bitta spektaklimizda buni ham o'zini asosiy o'zini joylari bor edi. Lekin Yulduz opa rahmatli shunaqa nima qilardilarki, buni tirishqoqligiga nima deydi, o'zini kasbini shunaqa yaxshi ko'rganligi uchun ham Yulduz opa rahmatli baribir hammamizni kuzatib borardilar. Ha, iste'dodiga qarab berganlar. Iste'dodiga qarab kimda qanaqa xarakter, kim nima o'ziga yarasha bo'lib berardilar shunaqa anaqalanida. Gulshodada ham masalan o'sha mana munojat raqsi masalan onajonim dutori o'ziga yarashgan raqslarni baribir Yulduz opa rahmatli ko'rib etardilar. Spektakl bo'layotgan paytda ham yo'q, men buni o'ynamayman, menga bunaqa rol kerak. Talab qiladilarmi? Tushmaydi degan nimalari ham bo'lardi. Injiqliklari. Injiqliklari ham bo'lardi, uni men bilaman. O'ziga yarasha. Shu yerda ham bilinadi. Mani ustozim Qodir akani eng sevimli shogirdim. Hamma yaxshi ko'rar ekan sizni. Yo'q, u hammadan ham ko'ra menga eng muhimi. Yo'q. Eng muhimi baribir ustozi nazari. Men shunaqa deb o'ylayman. Xudoga shukr, shunday ustozlar qo'lida o'qiganimizdan, ta'lim olganimizdan hozirgi kungacha shunday ustozlarni oldida qo'llarida ishlab kelayotganimizdan biz shogirdlar juda ham xursandmiz, faxrlanamiz. Hayotda har xil vaziyat bo'ladi, bir noxushliklar bo'ladi, xursandchiliklar bo'ladi. Bir noxushliklarga qanaqadir yomon vaziyatga tushib duch kelganimda Gulshoda opa har doim menga faqat olg'a bosish, faqat yonga, o'ngga, chapga qaramasdan faqat to'g'riga boshingni tik ko'tarib harakat qil. Mana shu odatlarni men juda ham hurmat qilaman. Men uchun Gulshoda opa motivator, yaxshi motivator. Shu endi ko'p gaplashamiz birga ishlaganimizga ham. Nolidilar hammi bir qiyinchiliklar haqida? Yo'q, yo'q, shu odatlari yo'q, nolimaydilar. Nolishga ham qo'ymaydilar. Unaqa dema. Boshqalarni ham. Unaqa dema.
Mana mazza qilib g'ibatlasha olmaysiz ekanda? Yo'q, ha, qo'rqib ham turaman. Qo'rqib ham turaman. Bir narsa aytsam, yo'q, bu gaping noto'g'ri. Noto'g'ri dedilar-da, to'g'ri yo'lga boshladilar. Men shuni mana shu oxirgi 1-2 yil ichida boshimdan ko'p o'tkazdim-da, Gulshoda opaning gaplariga quloq solib, ishoning, yomon bo'lmadi. Qotda bo'lgan. Xoreografiya bilim yurtiga o'qishga borib, avtobus poyezdlarda birga qatnab, o'z kasbini, o'z vatanini sevib, kuch g'ayrat bilan ishlab, dotsentlik unvoniga sazovor bo'lgan Gulshodaxon Abdiyeva. Qadirdonim Gulshoda, seni chin qalbimdan unvon bilan tabriklayman. Har doim bardavom bo'lsin. Shu fursatdan foydalanib, xolajonimni ham tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'ling. Gulshoda azizim, sen bilan faxrlanaman. Seni yaxshi ko'raman. Sizlarni sevib, quchoqlab, sog'inib qoluvchi Nyu-Yorkdan Sanobar. Onajonim gitara degan raqsni ijro etganlar. O'shanda mahoratlariga alo baho berib, havosim kelgan. Juda havosim kelgan, nozik, nozik, chiroyli, uzun bo'yli raqqosa. Oh, men orzu qilgan raqqosalardan bittasi ekan shu. Deb o'ylagan edim. Ming afsus, ming afsus. Bevaqt bu dunyoni tark etdilar Yulduz Ismatova. Qobiliyatli baletmeyster, eng avvalo rejissyor edilar. Har taraflama, ayniqsa rejissyorlik tomonidan. O'shanga aytmoqchimanki, ming afsus, Yulduzxon o'tib qoldilar deb. Tanovar ansambl nima bo'ldi, bilmayman. Lekin shu miyamga o'tirib qoldi deb, Gulshoda nima qilayotgan ekan, Gulshoda nima qilayotgan ekan deb. Kimlardandir telefonlarini topdim. Ustozimni vafot etgani menga juda ta'sir qildi. Hech ta meni qabul qila olmayapman dedilar. Aytdimki, Gulshoda buni qilmang. Ustozingiz sizga bergan o'g'itni siz rivojlantirishingiz kerak, davom ettirishingiz kerak. O'tirmang o'yda. Keling ansamblga dedim. Taklif qilyapsizmi ansamblga dedilar. Hayron bo'ldilar. Ha, taklif qilyapman sizni ansamblga. Keling, ishlang. Labbay dedilar-da, keldilar ansamblga. Xudoga shukr, 12 yil birga ishladik. 12 yil birga ishladik. Menimcha shodlik ansamblida ishlab, Gulshoda yomon kun ko'rmadilar ansamblda. Har bir ansamblning o'zini qonun qoidasi bor, ikir-chikirlari bor. Shu ikir-chikirlariga, o'nqir-cho'nqirlariga, yaxshi kuniga, issig'iga, sovug'iga chidab keldilar. Qoyil. Kuchingiz yetyaptimi? Yetmoqchimanki, o'sha chidamli ekanlar. Suv kesa simirib, tosh kesa kemirib, shu darajaga yetganlariga men xursandman, juda ham xursandman. Aytmoqchimanki, mana hali yetdingiz. Nasibaxon aytdilar. Qiz o'rtog'im. Qiz o'rtog'im Nasib Madrakiyeva 57-chi yildan beri birga biz. 57-chi. Sadoqatga ham gap yo'q, do'stlikka. O'quvchilar saroyidan birga biz. Birga o'sib kelganmiz. Hammamiz, ko'pchilik, juda ham ko'pchilik. Aytmoqchimanki, shu menni shu tanovar ham o'rgatdi, munojat to'ynardilar, boshqa raqslarni o'rgatdim, lekin meni esimda qolgani oxirgi ishimiz Gulshoda bilan. Gulshoda, Dilfuza, Dildora. Zulayho Boyxonovani Toshkent irog'iga raqs qo'ydim. Meni baletmeysterlik sifatida ishimmi bu uchta raqqosa ko'klarga olib chiqdi-da. Men ko'rsatgan raqslar harakatlarni bular undan da ziyoda qilib ko'rsatib berishdi. O'zlari ham lekin mazza qilishdi. Gulshoda juda nima kaprizni. Ha, injiq. Injiq tomonlari ham bor. Kezik kelgandachi, bilasizmi? Menga ham anaqa xayfsan berardilar. Gap qaytarmas edilar. O'n bo'ldimi? Ishini yapaman de, konsertmeysterga aytaman.
Qani boshladik deyman. Qachon kirsam o'sha o'rtada turardilar. O'rtada turardilar. Bir xil payt shunaqa paytlar bo'lardi-da. 2 minut yo 3 minutga kim bilandir gaplashib qolardim yo ishlanib qolardim ishga kelayotganda. Shunaqa qilib qanaqa kirsam Qodir aka nima kechga qolasiz? Soat 10 dan 3 minut o'tdi. Deb bir ikki marta shunaqa menga anaqa zamichaniyam derganlar. Jahlingiz chiqmadimi? Yo'q, yo'q. Men bunaqa san'atkorlarni juda hurmat qilaman. Rahmat. Hozirgi kunda O'zbekiston Davlat Xoreografiya Akademiyasida yetuk domla bo'lib ish faoliyatlarini olib boryaptilar. Mana men juda xursand bo'ldim. Hali takroran aytaman yana. Meni shogirdim deyman endi. 12 yil qo'limda ishlandilar. Dotsent bo'ldi-da. Men mag'rurlanmasdan kim mag'rurlansin? Yoshartmaslikka haqqim bormi demoqchisiz? Yashang. Sizning ustozi bor, shogird haqiqatda baxtli. Oilada farzand tarbiyasida qanaqa onalar? Buni ham so'rab surishtirib turasiz. Bilasizmi, surishtirib turaman har gal. Bilaman, Sultan hozir Amerikada o'qiyapti. Madina o'qishini bitirib, hozir ishlayapti. Uni juda yaxshi bilaman, chunki so'rab turaman. Ona sifatida 5 baho. Yashang, yashang. Endi ijod bilan ko'p band bo'lgansizda, ba'zan farzandlar tarbiyasiga vaqt ajrata olmadim. Ular menga do'st bo'la olmadi deb bir afsus ham qilasizmi? Yo'q. Hamisha gaplashishga vaqt topganmisiz? Ha, bo'lgan. Men ko'p gastrollar bo'lardi. O'sha gastrolga ketgan paytlarimda ona jonim har doim qarab turardilar. Rahmatingizni ayting. Albatta. Har doim aytaman. Ona jonim juda ham mana shu meni farzand tarbiyalarimga juda katta hissalarini qo'shganlar. 3 kundan keyin ket deb hech unaqa demasdi. 1 oy, 3 oy bemalol yurardi bolalarim. Xohlagan joylar. Bu borada ham taqdir sizdan ayamagan ekanda ne'matlarni. Hozir bir lavha tayyorlaganmizda dunyoni turli bir chagidan aslida ayol uchun ona uchun qaysi kasb sohibasi bo'lishidan qat'iy nazar mana shu baxt desak balkim lavhadan keyin fikrimizga siz ham qo'shilasiz. Marhamat, navbat lavhaga. Здравия желаю. Меня зовут Султан Абдиев, и я сын Гульшода Абдиева. Men eng zo'r onaning o'g'liman deb baralla ayta olaman. Dil izhorlarini bildirish imkonini berganingiz uchun ming rahmat. Olisdaligim uchun yoningizda emasman, ammo ayta olamanki, onam nihoyatda kuchli va mustaqil ayol. Mana shu xislatlarini doim hurmat qilganman. Onam juda mehribon, dono, maqsad sari olg'a ildamlovchi inson. Uni hech narsa sindira olmaydi. Hayotimning barcha bosqichlarida to'g'ri yo'l ko'rsatganlar, qo'llab-quvvatlaganlar. Mening xazinam yaqin insoni. Что я всегда в ней уважал. Она добрая, мудрая, целеустремлённая и непоколебимая. Она тот человек, который всегда меня наставлял на правильный путь, который всегда меня поддерживал во всех этапах жизни. Она мое бесценное сокровище. Она мой самый близкий человек. Люблю вас, мама. Ассаламу алейкум, дорогие зрители. Меня зовут Мадина Абдиева. Я дочь заслуженной артистки Узбекистана, педагога, доцента и просто лучшей мамы Гульшода Абдиевой. Я не смогла присутствовать на этой программе, так как я сейчас нахожусь в Астане. Мен Узбекистанда хизмат ko'rsatgan артист, педагог, доцент ва шунчаки эң яхшы онанинг қизиман. Онам ниҳоятда ҳаёт севар, барча нарсадан яхшилик қидирадилар. Мени қўллаб-қувватлайдилар. Onamdan sirim yo'q. Hayotimdagi barcha yangiliklarni birinchi bo'lib onam bilan bo'lishaman. Betakrorim onam oqila, mehribon ayol. Shuning uchun bo'lsa kerak, yo'llari hamisha ochiq. Onajonim, sizni juda yaxshi ko'raman. Qizingiz ekanligimga shukr. Yaqinda diydorlashguncha. Mamochka, men sizni juda yaxshi ko'raman. Мне просто посчастливилось стать дочерью такой прекрасной, умной и доброй женщины. Скоро буду дома с подарочками и сделаю для вас настоящие казахские баурсаки. Баурсак, что орган у тебя вчера твой дом, да?
Aboy, juda katta Nazimaxon, shunaqa chiroyli surprizlar bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. Juda mehr bilan o'sha gapirgan shogirdingizning dilxiroj raqslarini tomosha qilsak va o'zimizga kelib olsak. Marhamat. Gapingizni aytasizmi? Sevgi muhabbat bobida ham. Aytasizlarmi, sirlashasizlarmi ustoz bilan? Albatta. Albatta hamma shogirdlarini himoya qiladilar. Har doim motivatsiya berib, qo'llab-quvvatlab turadilar. Shuni sezdimki, joyi kelganda ham erkak o'qituvchi, joyi kelganda ham ayol o'qituvchi bo'lib. Shu bizda ko'p darslarga kela olmay qolamiz, sababi konsertlarda u yoqda bo'lgan vaqtimizda. Harakatga gaplashadilar. Yo, harakat qiladilar, o'sha kelmagan bo'lsak ham o'sha kunni o'zida o'rgatib, to'g'rilab ketishdi. I haqiqatan ham bizga bular to'g'ri aytdilar, hammalari Ferzopam to'g'ri aytdilar. Haqiqatan motivatorlar. Biz Gulshodaxonga savol berdik. Agar raqqosa bo'lmaganingizda kim bo'lardingiz? Doktor. Chunki shifokorlar ham insonning ruhiyatini davolaydi. Sizlar baxtlisizlar, ham shifokor, ham raqqosa sizlarga dars beryaptilar. Qanday qiyinchiliklarni siz yengib o'tdingizki, bunday saodatli damlar sizga nasib etdi? Birinchi o'rinda ustozni hurmat qilish kerak. Agar ustozni hurmat qilsa, ustoz hech qachon yomon yo'lga boshlamaydi. Shuraq qosalarimizga
sabr toqat kerak. Chunki bu raqs san'ati juda ham nafis, lekin juda ham qiyin kasbda. Raqs bu sahna umuman faqat go'zallikni ko'taradi. O'shaning uchun raqqosani, raqqosani yo qisqa, yo umri qisqa. Bizda masalan 36 yoshda sahnadan ketish kerak, nafaqaga chiqish kerak. Mana shunaqa o'zini qonunlari bor-da raqs sohasini. Tushkunlikka tushdingizmi 36 yoshda sahnani tark etayotgan paytda? Yo'q, hech ham. Men 36 yoshda nafaqaga ketmadim. Nafaqaga ketmadim. Qodir aka bilan ishlayverdim, ishlayverdim. Men 42 yoshimda ketdim nafaqaga. Yo'q, umuman tushkunlikka tushmadim. Chunki men Xudoga shukr, chunki ko'rdim. Biz mana juda ham ko'p davlatlarga bordik. Juda ham ko'p mana boyagi Munojat opa bilan, Qodir aka bilan, Nazim aka bilan ham biz Gollandiyaga borganmiz. Ko'p juda ham nima dedi, safarga chiqqanman. Butun dunyoni kezib chiqdim, Xudoga shukr. Sahnada xohlagan raqslarimni ijro etdim. Mana hozir xarakterlari bor dedilar. Qodir aka masalan raqs qo'ymoqchi bo'lsa, Qodir aka menga bu raqsga emas, men bu raqsga chiqqim kelyapti deb bemalol ayta olardim-da ustozimga. Bir narsani eslab qolib, o'sha odam mana shunaqa edi, mana shunaqa deb kek saqlash yo'q. Mana shu narsalarni men yaxshi ko'raman Qodir akani. O'rgandim shularni. O'shaning uchun men yosh qizlarimizga aytmoqchiman, ustozlarni qattiq ushlanglar. Hamisha do'stlaringiz sizni shunaqa qo'llab-quvvatlashsin-da. Ustoz aytmoqchi, xalq artisti bo'lganingizda suhbatlashish yana bizga hammasi bo'ladi. Hech o'ylab ko'rganmisiz, siz u bizni do'sti qadrdonlar bilan nima bog'laydi? To'g'ri topdingiz. Faqat fazilatlar emas, balki kamchiliklarimiz bilan ham bir-birimizga qadrlimiz. Ana shunday, har holatda bizni sevadigan, suyadigan do'stlarimiz atrofimizda ko'p bo'lsin, sababki ular bilan dunyo go'zal. Xayr, omon bo'ling. Ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st. Ko'zlarimga qara ey do'st. Ey do'st, ey do'st.